Xoliq Vayns va uning jamoadoshlari qamaldi. Mirziyoyev Yakkasaroydagi sumalak sayliga bordi. Uz Auto Motors Bivaldi elektromobillarining O'zbekistonga kirishini cheklashi mumkin. Uz Gidromet hududlarni suv bosishidan ogohlantirdi. Yana soxta Milliy gvardiya xodimi ushlandi. Azizlar, uyingizga sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz? Unda sizga Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. Darvozalarni o'zingiz xohlagan o'lchamda va dizaynda buyurtma berishingiz mumkin. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Narxlar 1 metr kvadrat uchun 500 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Murojaat uchun telefon raqami 99 kodi bilan 535 70 70. Ushbu raqamda Telegram, WhatsApp, Imo mavjud. Hoziroq bog'laning va qulay narxlarda xarid ingizni amalga oshiring. Xoliq Vayns va uning jamoadoshlari qamaldi. Vayner Xoliqjon Samadov 7 sutkaga, uning 4 nafar sherigi esa 5 sutkaga qamaldi. Buxoro shahrining Namozgoh ko'chasida suratga olingan videolavhada Vayner o'z boshqaruvidagi Nexia avtomashinasida 2 nafar sheriklarining ustiga haydagan va oxirida yo'l belgisiga borib urilib, qasddan shikast yetkazgan. Jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaslik, huquqbuzarligini sodir etgan vaynerlarga nisbatan jazoning muqarrarligi ta'minlandi. Mirziyoyev Yakkasaroydagi sumalak sayliga bordi. 19 mart kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanidagi Dulbuloq mahallasiga bordi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Davlat rahbari ushbu majmualarni ko'zdan kechirdi. Mahalla ahli bilan samimiy suhbatlashdi. Biz ham quruq qolmaylik. Shavkat Mirziyoyev Yakkasaroydagi sumalak pishirish jarayonida ishtirok etdi. Avvalo sizlarni Ulug' ayyom kunlari bilan kelayotgan Navruz bilan tabriklayman. Mahallangizdagi obodlikni, ish joylarini, bayram nafasini ko'rib xursand bo'ldim. Nima uchun hududlarda ko'p yuraman? Chunki men ularga ishonaman. Chunki men odamlarga ishonaman. Hamma mahallalarni shunday o'zgartirishga harakat qilishimiz kerak. Mamlakatimizda 9450 ta, Toshkentda 585 ta mahalla bor. Hozir ularga iqtisodiy kompleks tashkilotlarini biriktiradigan tizim qilayapmiz. Maqsadimiz har bir xonadonga, har bir insonga yetib borish, xalqning roziligi, duolariga munosib bo'lish hammamizga nasib etsin, degan prezident. Shu boradagi manzilli chora-tadbirlar mahalla yettiligi va mutasaddilar bilan muloqotda muhokama qilindi. Xabaringiz bor, iqtisodiy kompleks tashkilotlarini mahallalarga biriktiryapmiz. Bunda banklarning ham o'rni bor. Ular orqali tumanlardagi korxonalarga qo'shimcha sharoit yaratib, yengil kreditlar berib, yana ish o'rinlari ochishini qo'llab-quvvatlash kerak. Endi mahallalar ham zamonga munosib, harakatchan bo'lishi lozim. Umuman ishlayman degan odamga sharoit yaratib berishimiz shart, deya ta'kidlagan davlat rahbari. Mutasaddilar iqtisodiy kompleks faoliyatini mahallalarda tashkil etish, shahar sharoitida odamlarni ish bilan ta'minlash vazifalari to'g'risida axborot bergan. Uz Auto Motors Bivaldi elektromobillarining O'zbekistonga kirishini cheklashi mumkin. O'zbekiston hukumatiga Bivaldi O'zbekiston Faktor kompaniyasi tomonidan elektromobillarning mahalliy iqlim va yo'l sharoitlariga moslashtirilmagani hamda rasmiy kafolatga ega bo'lmagani vaji bilan tartibsiz importni cheklash bo'yicha murojaat kelib tushgan. Bu haqda prezidentning O'zbekiston Respublikasida elektromobil va gibrid avtomobillar hamda ularning butlovchi qismlarini ishlab chiqarishni tashkil etish, investitsiya loyihasini amalga oshirish to'g'risidagi investitsiya shartnomasini tasdiqlash haqidagi qarorda ma'lum qilindi. Shu munosabat bilan iqtisodiyot va moliya, investitsiyalar, sanoat va savdo vazirliklari hamda O'z avtosanoat kompaniyasida joriy yilning 1-iyuliga qadar Vazirlar Mahkamasiga Bivaldi brendi ostidagi avtomobil va gibrid avtomobillari importini tartibga solish bo'yicha takliflar kiritish topshirilgan. Bunda mas'ullar amaldagi qonunchilik hujjatlari, jumladan raqobat to'g'risidagi qonunchilik hujjatlari hamda Jahon savdo tashkiloti prinsiplaridan kelib chiqib takliflarni tayyorlashi kerak. Shuningdek, qarorda elektromobil va gibrid avtomobillar ishlab chiqarish quvvati bosqichma-bosqich yiliga 500 ming donagacha oshirilishi belgilangan. Qarorga ko'ra, investitsiya shartnomasiga quyidagi masalalarni qo'shish bo'yicha investor bilan muzokaralar olib boriladi. Investitsiya loyihasini amalga oshirishning keyingi davrlarida
elektromobil va gibrid avtomobillar ishlab chiqarish quvvatini bosqichma-bosqich yiliga 500 ming donagacha oshirish. Investitsiya loyihasini amalga oshirishning keyingi davrlarida ishlab chiqariladigan elektromobil va gibrid avtomobillarning mahalliylashtirish darajasini 60%gacha yetkazish, mahalliy aholi uchun 10 mingta yangi ish o'rinlarini yaratish, ishlab chiqarilgan elektromobil va gibrid avtomobillarni qo'shma korxona tomonidan belgilangan eksport davlatlaridan tashqari doimiy ravishda eksport qilinadigan davlatlar ro'yxatini kengaytirish, sifatli va xavfsiz elektromobil va gibrid avtomobillarni xarid qilish, ularning mahalliy iqlim sharoitlariga muvofiqligini ta'minlash hamda kafolatli servis xizmatini ko'rsatish bo'yicha iste'molchilarning manfaatlarini himoya qilish choralarini ishlab chiqish. Barcha avtomobil ishlab chiqaruvchi korxonalarga, shu jumladan investorga qonunchilik hujjatlarida nazarda tutilgan imtiyoz va preferensiyalarni berishda teng shartlar va sharoitlarni yaratish. O'zgidromet hududlarni suv bosishidan ogohlantirdi. Joriy yilning 20-22 mart kunlari O'zbekiston hududi bo'yicha yomg'ir yog'ishi, 20-21 mart kunlari ba'zi joylarda yog'ingarchilik kuchli bo'lishi, momaqaldiroq kuzatilishi mumkin. Bu haqda O'zgidromet direktori Sherzod Xo'ja Habibullayev ma'lum qildi. Bildirilishicha, 20-21 mart kunlari shamol tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayadi. Ayrim joylarda ba'zida 25-28 metr sekundgacha kuchayishi, ba'zi joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Kutilayotgan kuchli yomg'irlar yog'ishi sababli joriy yilning 20-22 mart kunlari respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida sel, suv, toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolar, dam oluvchilar hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilardan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini so'raymiz, deydi O'zgidromet direktori. Respublika hududi bo'yicha yomg'ir suvlari to'planishi ehtimoli bor. Bu esa hududlarni suv bosishiga olib kelishi mumkin. Yana soxta Milliy gvardiya xodimi ushlandi. 17 mart kuni Toshkentning Eski Juva bozorida Milliy gvardiyaning dala kiyimida yurgan shaxs qo'lga olindi. Bu haqda Milliy gvardiya matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, mazkur shaxs aslida Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida yashovchi 27 yoshli fuqaro M.A. bo'lib, u Toshkent shahar 1 sonli ruhiy asab kasalliklari dispanserida ro'yxatda turishi aniqlangan. Ushbu fuqaro Shayxontohur tumani Ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlariga topshirilgan. Uning soxta guvohnomasi va harbiy kiyim-kechaklari olib qo'yilgan.